Navro'z kelibon jumlaga jahon nozilala nozilala nozilala. Oh. Jaku Show'ning muxlislari indi banda jallana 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 Jaku. Ey, bu Nima yana qara. to'xtab o'tiribsan? Yaxshi Ey, bo'lsa. salqin geldi. Jo'rayman, bu yana qara. Og'a, isap, isap, isap. Hayron qoldim. Bu yana qara. Ha? Bu maishiy texnika do'konlarini bir yere indiribsanmi deyman. Hali bu yerda hammasi yo'q. Yo'q ey. Bo'lsa Navro'zda xalqimizga bo'lsin. Aha. Chunki keyingi bosqichimiz Navro'z aksiyasi bo'ladi. Yasha. Hali hech qachon qilinmagan Jaku Show'da bo'lmagan ishni qilyapmiz. Qani ko'rsatdi nima? Ey, bosh sovrini hali hech qachon qilinmagan G-Tower X 90 Plus. Yanında 4 paket daması bir-birine acayip duruşlarına İsaf, kara. isaf, Nechik? isaf, appakkina. Yakami? Ha, Bundan tashqari 140 dana mahsulot. Qara, 4 холодильник, Hisob. 5 dana kir mashina avtomat, Hisob, sol avtomat aralash, 20 dana televizor. O'ynatasan 2 konditsioner. Yana nima bor bizada? Mikrovolnovka, mini pechlari, 5 dana kuller, 5 dana velosipedi, 5 dana g'olisi, tilla uzuklari, boshqa sovg'alari hali ko'pisi yo'q bu yerda. Bo'lsa xalqimiz hazatsin. Hazatsin, Aziz hazatsin. yurtdoshlar, demak, biz siz bilan birgalikda Navro'z aksiyasiga start Berdik. Aziz yurtdoshlar, aksiyamizga qatnashish uchun yangi ochilgan Chistalyuk zavodini bir-biridan sifatli bo'lgan 7 xil mahsulotidan 4 xilini bonusiga mana bu 5-chisi bilan birgalikda 220 ming so'm evaziga sotib olasiz. Bitta raqam yozib beramiz. Shu raqam bilan aksiyamiz ishtirokchisiga aylanib, mana sovg'alardan birini yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Gazni berasizlar, O'zbekiston Telegram orqali 70 132 06 69 raqami ishlab turibdi. Telegramdan salomlab yozsangiz bo'ldi. Rossiya va Qozog'istondagilar uchun +7 916 702 99 0 0. WhatsApp ishlab turibdi. Bemalol WhatsAppda yozib, o'yin ishtirokchisini aylaning, omadingizni sinab ko'ring. Chunki 6290 inson qatnashsa, bir insonni ham bir tiyinni kuyib ketmaydi. Chunki To'lagan har bir 220 ming so'm pul evaziga evaziga Ha. bizim mahsulotlarimizdan mana 4 baklashka, 5 baklashka kichkinasi bilan sotib oladi, puli расчет oladi. Shu bilan o'yin ishtirokchisiga aylanadi azizlar. Omadi kelganlar mana 5 ta mashin bir-biridan ajoyib sizni kutib turibdi. Hammamizga Navro'z muborak bo'lsin.